Barchaga assalomu alaykum qadrli do'stlar va YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bilan har doim videoga Asilbek Uz kanal admini Asilbek bo'laman. Azizlar, bugungi videoyimda Namangan viloyati 3 tumanidagi mana shunday darvozalarimizni narxlari va ularning sifat haqida ma'lumot berib o'tib ketamiz. Albatta, mana shu darvozalarimizdan zarur bo'lsa, ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol aloqaga chiqib, O'zbekiston bo'yicha sizlarga dastavka qilib, chiroyli narxlarda yetkazib, o'rnatib, chiroyli qilib sizlarga xizmat qiladigan darvozalarimizni olib borib berishadi azizlar. Albatta, video davomida bu darvozalarimizni yasalish jarayoni va ularning narxlarini batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz azizlar. Videoda oxirigacha ko'ramiz. Albatta, videomiz yoqsa like tugmasidan ham eslatadigan umiddaman. Kanalimizga mehmon do'stlarimiz o'ng tomondagi qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda kanalimizga video joylab borganimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin azizlar. Bo'lmasam sizlarni ko'p kutmagan holatda videomizni boshladik azizlar. Mana shu darvozalarimizning narxlari va bularni listini razmeri haqida ma'lumot berishni boshlaymiz. Albatta, mana shu akamizni o'zlaridan ma'lumot olishga harakat qilamiz azizlar. Bo'lmasam, mana shu darvozamizdan birinchi bo'lib boshlasak, bu darvozamiz aka nechiga nechilisiz? Buni darvozamizning razmeri 4x4, listini qalinligi 1.8. 1.8 listli 4x4 darvozamiz buni. 1.8 listli 4x4 darvozamiz, ko'rib turganlaringdek, mokri svetda. Bu darvozamiz narxi qancha ekan aka? Kvadrati 600 mingdan boshlanadi endi qalinligiga qarab. Aha, kvadrati hozirda mana shu 600 mingga. Mana shu 4x4 necha pulga to'g'ri keladi hozirda? 9600 mingga mana shu olib borib ustanovka hammasi ichida eshigi zamovlari. Ha, O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bilan 9600 ming so'mga olib borib o'rnatib berasizlar-a? Bir qavatligiga. Ha, chichapcha kelishtirib berasizlarmi yo bo'lish narximi shu? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beriladi. Azizlar, mana shu darvozamizdan olmoqchi bo'lsalar, ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol aloqaga chiqib, mana shu darvozalarimizdan olib, joylaringizga qarab o'rnatishlaringiz mumkin. Keyingi navbatdagi darvozamizni ham aytib o'tib ketamiz. Bu darvozamiz bosma listdan bo'lgan aka. Bu darvozamizning listi qanaqa ekan aka? 1.3mi? 09. Ha, bu 09li, bu. 09 chiqarilgan 09 darvoza. Ha, reklamaga chiqarilgan 09 darvozamiz. Egasi yo'q. Ha, buni egasi yo'q. Ha, zakaz kelmasa bu sotiladi albatta. Bu nechiga necha bu? Bu 3.5ga 3.60. 3.5ga 3.60. Narxi qanaqa? Narxi 300 ming kvadrat. Kvadrati 300 ming. Necha pulga to'g'ri keladi endi mana shu? Mana shu azizlar, 3.5ga 3.60 lik darvozamiz 3 million 800 ming so'mga tayyor, mana shu olib borib o'rnatib berilar ekansizlar. 3 million 800 ming so'mga yana chichapcha misol aloqaga chiqsalar ham kelishtirib berishlari mumkin ekansizlar. Keyingi navbatdagi darvozamizni ham aytib o'tib ketamiz. Juda ham chiroyli, hozirda yangi fasonlarimizdan ekan bu darvozamiz. Bu darvozamizni qalinligi nechiga? 1.5mi bu? 1.5 bosma. Yangi chiqqan bosma, o'zimizda bosilyapti. Yangi fasonlardan-a bu? O'zimizda. Aha. Yoni ham pungi mana qadr-budr bo'lgani bor-u. Unisi Xitoydagi, bu o'zimizda chiqqan. Bu mana bu yerda farq bo'ladi. Misol uchun olmoqchilar bo'lsa, mana shu diga ham e'tibor berishsa juda ham yaxshi bo'lardi. Misol tekis bo'lsa o'zimizda ishlab chiqarilgan, agar qadr-budr bo'lgan bo'lsa Xitoydagi bo'ladi. Oxirigacha. Oxirigacha qadr-budr bo'lsa Xitoydagi bo'ladi. Ha, mana shu yerdan boshlab oxiriga. 1.3lik bo'ladi. Buni 09 1.1 1.3 bor. O'zimizda chiqarilgan buni. Ha, mana shu darvozalar. Bu nechiga nechiga ekan-ki? Bu 3.20ga 3.80. 3.20ga 3.80. Narxi qancha ekan? Ha, mana shu darvozamiz 4.800.000 so'mga olib borib o'rnatib berasizlar-a? 4.800.000 so'mga dastavkasi ichida ekansizlar. Mana bu keyingi navbatdagi darvozamiz juda ham kattaroq ekan. Bu razmeri 1.5 metr bo'lsa kerak aka. Eni 5 metr, bo'yi 4. Ha, eniga 5 metr, bo'yi 4 metr-a? Eniga 5 metr, bo'yi 4 metr ekan. Sizlar mana ko'rib turgan darvozalarimiz bu ham juda sifatli, chiroyli ishlangan ekan. Buni list qanaqa ekan aka? Buni listi 1.3 bu. Sal qalinroq ekan ularga qaraganda 1.3 listda. Bu list qanaqa? Xitoymi, o'zbekmi? O'zimizda o'zbek list bular. Ha, o'zbek listlar bular. O'zimizni bosmada ishlab chiqariladi. Ularning narxi qanaqa ekan aka? Ular narxi 1.3 450 mingdan bo'ladi. 1.3liklar kvadrati 450 ming so'mdan. Mana shu holati necha pulga tayyor bo'ladi? Albatta, azizlar, mana shu darvozamiz 8 million so'mga olib borib o'rnatib berilar ekan. Albatta, oluvchilar bo'lsa, ekraningizdagi raqamlarga va opsionadagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol aloqaga chiqib, kelishtirilgan narxlarda olishlaringiz mumkin azizlar. Keyingi navbatdagi darvozamizni ko'rsatib o'tamiz azizlar. Bu ham juda ham ajoyib, chiroyli qilib ishlangan ekan, skromniy qilib ishlangan ekan bu darvozamiz. Bu darvozamizdan bosma shakli ekan. Bu Xitoy bosma bu mana. Oxirigacha kelgan mana figurasi. Oxirigador mana bu qadr-budr kelgan ekan, bu figura. Qalinligi 1.3 bo'ladi bu. 1.3? 1.3. Mana yonida ham yangi chiqqan tumba.
tumba, bu yangi fasona bu, bezak uchun tumba ham chiqarilgan ekan. Darvozamiz juda ham chiroyli chiqqan ekan, ko'rib turganlaringizdek azizlar, mana shu darvozamizdan ham hozir razmerlarni aytib o'tkazsak, bu nechiga necha ekan? 3x3 40. 3x3 40, ha? 3x3 40 razmerli darvozamiz narxi qancha? 450 000 kvadrat, 4.5 millionga bitadi. Ha, kvadrati 450 000 so'mdan, albatta 4.500 000 so'mga olib borib o'rnatib berasizlar. Azizlar, mana ko'rib turibsizlar, mana shu darvozamizdan ham zarur bo'lsa, juda ham chiroyli skromni ishlangan ekan. 4.500 000 so'mga olib borib o'rnatib berilar ekan azizlar. Mana bu boshqacharoq fasoni, keyingi navbatdagisi sal bunga qaraganda kattaroq ekan. Nimalari bu, tumbalari kichikroq ekan bunga qaraganda. Bu o'sha Xitoy listing o'zimizda bosilgan. Xitoylisda o'zimizda bosilgan, bu bosmasi. O'zimizda bosilgan. Gullarini ham chiroyli bosilgan ekan. Bu nechiga nechisi bu aka? 3.5 metr. 3.5 metr. Narxi qancha buni aka? Bu ham shu 4.5 million, razmeriga qarab. Kvadrati 400 000dan boshlanadi bular. Kvadrati 400 000dan hozir boshlanib, ko'tarilib ketaveradi. Profilni qalinligi, listini qalinligiga qarab. Abyom kattaroq bo'lsa razmer, narxi ozroq chiqadi. Bitta mana shu darvozamiz nechi pul hozir? Darvozam 4.5 million orasida. Albatta, jichcha hozir aytilyapti narxlar, kanalimizni nomini aytib, Asilbek Uz kanaldaman desalaring, kelishtirilgan narxlarda chiroyli qilib dastavkalarini ham bepul qilib va sizlarga qulay bo'lgan narxlarda yetkazib berishadi azizlar. Keyingi navbatdagi darvozamiz juda ham bu ham yaxshi, bu ham bosma ekan deyman. Bosma. Bu ham bosma ekan. Hali qalin listlardan yasalyapti, o'sha fasonda ishlab chiqarilgan ekan bu darvoza. Necha listdan? Kraskasida farqi bor buni. Ha, kraskasida ham farqi bor ekan. 1/3 litrlisi. 1/3. Nechiga necha ekan bu? 3.20ga 3.60. 3.20ga 3.60. Narxi qancha buni? Narxi 350 000 kvadrat. Kvadrati 350 000 so'mdan. Bu 1/3 bo'lgan hisobiga 450 000dan bunisi. 0.9 bo'lsa 350 000 bo'ladi. Ha, 0.9. Albatta yana bir narsani aytib o'tib ketishdi. Lozim topdim azizlar, mana shu darvozalarimizni listlariga e'tibor berishlaringni to'g'ri so'rab qolardim. Ko'pchilik obunachilardan talablar tushayotgan, bu akalarimizda bir qator reklama qilinganda aytishgan ekanki, darvozani rang, albatta mana shu darvozalarimizni sifati va mana shu holati bir xil, lekin narxida farqi bo'lishi mumkin. Albatta lisini aloqaga chiqqanlarda lisini o'zlaring so'ra. Misol uchun 09, 01, 03, 08, 2 yillik kadr lislarimiz bor. Shunga qarab turib narxi baland past bo'lishi mumkin. Albatta lisini surishtirib turib aloqaga chiqinglar sizlar. Misol uchun boshqa darvozachilar bilan gaplashganlaringda 1/3 litrlik 5 million so'm desa, 1/8 litrlik so'ra, bu akamiz misol uchun qo'ng'iroq qilganlaringda 1/8 litrlik hisoblab turib, sizlarga 6 million yoki 7 million desalar, bunga e'tibor bermanglar. Albatta lisini ikki oyoqda ham solishtirib ko'rib, keyin o'zlaring xulosa chiqaringlar albatta. Azizlar, mana sizlarga qo'ldan kelganicha mana shu darvozalarimiz narxlarini chiqarishga harakat qildim. Endi keyingi jarayon seximizga borib, bu seximizda mana shu darvozalarimiz yasalish jarayonini sizlarga batafsil tushuntirib va ularni farqini aytib o'tib ketamiz. Bo'lmasam sizlarni ko'p kutirmagan holatda seximizga ketdik aziz. Bu yerda mana darvozamizni tayyor holati, уже zakazga bitirib tayyor qilib qo'yilgan ekan. Namangan viloyatida keng ommalashgan mana shu darvozamiz juda ham bagatli qilib, sifatli qilib, chiroyli qilib ishlangan ekan. Shu darvozamizni haqida qisqacha bo'lsa ham hozir ma'lumot berib o'tib ketamiz va narxlarini ham aytib o'tib ketamiz azizlar. Aka, bu qanaqa listdan tayyor bo'lgan ekan? Hop, bu darvozamiz orqasi 1/8 listda bo'lgan, oldida mana bo'rtib chiqqan joylari shershaviy list, mana shpaklovka emas, toza list. Shpaklovka emas bu. Orası mana shunka bo'lgan. Shunkalari bo'lgan. Ovozi yo'q. Bu darvozamiz o'zimiz shu 3 tumanga o'rnatiladi. 3 tumaniga? Ha, o'zimizga. Bu hozir narxi qanaqa ekan aka? Hop, narxi shu darvozamiz hozir tayyor bo'lishi 10 800 000 so'mga olib borib o'rnatib beramiz. O'zbekiston bo'ylab 10 800 000ga o'rnatib beramiz. Ha, albatta azizlar, mana shu darvozamizdan ham zarur bo'lsa, O'zbekiston bo'yicha 10 800 000 so'mga olib borib o'rnatib, sizlarga chiroyli holatga keltirib beradi. Albatta zamoylarni ham qo'yib berasizlar aka. Tayyor holatda bo'ladi. Tayyor holatda. Ana azizlar, albatta mana shu darvozamizdan ham zarur bo'lsa aloqaga chiqinglar, juda ham yaxshi sifatli darvozalarimizdan bittasi ekan do'stlar. Seximizga ham kelib o'tdik. Endi bu yerda darvozalarimizni yasalish jarayoni va bularni farqi va sifati, biz O'zbekiston lisi va Xitoy lislarini farqlari, shular haqida ma'lumot berib o'tib ketamiz azizlar. Albatta bu darvozalarimiz har xil turda, sizlar istagan turda, o'sha kataloglari ham bor. Mana shu ko'rsatib o'tganimizdek, robotlarimizni o'zlaringa mos razmerlarda, misol uchun uyingizni kirishda, sahnangizda razmeriga qarab turib, sizlarga birinchi qo'l optim narxlarda sizlarga mana shu Namangan viloyati 3 tumanida joylashgan mana shu darvozalar seximizdagi mana shu ish jarayonini sizlarga hozircha abdor qilib o'tib ketishga harakat qilamiz. Albatta video davomida barchasiga o'zlaring guvoh bo'lasizlar sizlar. Bo'lmasam, mana boshladik. Bu darvozamizni aka narigisidan boshlab o'tib ketadigan bo'lsak,
Ana endi bu ravotimizni hozir listlarini aytib o'tkazsak, bu aka qanaqa listdan tayyor bo'lgan? Bu aka 18 listdan bo'lgan, bu darvozamiz. Hop, listlari 2 qavatli. Oldilariga vibra aylangan. Old tarafi hozir orqa tarafda turibdi. Bu oldi tomoni gullar bilan bezatilgan ekan. Bu orqa tomoni ekan, bu orqa tomoni. Tepkis qilib mana bosilgan, hech qanaqa mana 2-chi qavatini bo'rtib chiqqan joylari yo'q. Splashnoy. Jo, mana ovozda ham farqi bor ekan. Ovozda farqi bor. Chunkalar qilingan. Chunkalar qilingan. Orasi. Endi bu misol uchun ko'pchilik obunachilarda bo'ladi, ko'p laqta ulaq bo'lib ketadi deyiladi. Shularga sabab nima aka? Ko'proq misol ulamalaylik, ulaq-ulaq bo'lib ketishiga sabab nimada ko'proq aka? Bu ko'proq sababi aka, mana u darvozani fasoni bor, hamma darvozani. Endi fasonga yarasha razmer qo'yib chiqish kerak, mana gullari, oralig'i, hamma narsasini. Hop, hisobi bor-da endi bu ishda. Endi shunga yarasha mana listimizni ham razmeri bor. 1.25 ga 2.5 bo'ladi standart. Ha, o'zi standart. Standart 1.25 ga 2.5. Uni o'zgartirishdimi? Mayli, hoji yo'q. Zavodskoy. Zavodskoy. Hop, endi uni biz list kesib bosayotganimizda o'sha 1.25 lik joyda yoki 2.5 lik joyda list kesganimizda mana qo'ygan joyimizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Ha, o'sha razm fasonga to'g'ri kelmasligi. Fasonga o'sha list enlamasligi mumkin. Shuni hisobiga ba'zi birida endi hammasida tushmaydi, hamma darvozada. Ba'zi birida o'sha ozgina uloq tushib qoladi, lekin bu uloqda hech qanaqa. Albatta, bu choy qo'yilgandan keyin mana bunday qilish paklovkalarni qilib, bilinmaydigan qilib joyiga keltirib qo'yiladi. Lekin bu misol uchun mana shu choykimizni ziyoni yo'q-a? Yo'q, umuman ziyoni yo'q buni. Tashlab yormaydi, boshqa bo'lmaydi, bo'linib ketmaydi. Hammasini hisobini olingan. Mana shu darvozamiz hozir nechiga-necha bo'lib bitayapti aka? Xo'p, 3.30 ga 3.40. Bo'yiga 3.30, eniga 3.40 bo'layotgan. Bu 3.30 ga 3.40 bo'lib ketyapti. Endi bu mana aytdida o'zi kirish joyi bo'ladi shekilli. Kaletkasi bormi? Kaletkasi, kaletkasi. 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 Alohida mana shu ichida joylashgan ekan. Ha, ichida. Addel emas, chunki razmeri kichkina. Xo'p, addelni qilishimiz uchun eng kamida har bir darvozada 3.5 metrdan kam bo'lmaslik kerak. Shunda alohida eshik qiladigan qisay bo'ladi. Alohida yoniga qilinsa kiradigan qisay bo'ladi. Undan necha metr bo'lishi kerak bizga? Eng kamida o'sha eniga 3.5 metr bo'lishi kerak. Alohida qilishimiz uchun. Undan kichkinasi kichkina bo'lib qoladi, undan fasonga chiqmaydi. Fasonga chiqmaydi. Ha, mashina kiradigan bo'lsa, mashinaga ham umuman tor bo'lib qoladi. Mashina kirishini o'sha hisobini olingan. Endi aka, bu yerda har xil turdagi fasonlarimiz bor ekan. Bu yerda endi listlari qayerdan kelinyapti mana bu listlar? Listlarda ko'proq ishlatilayotgan listlar hozir qaysi listlardan foydalanyapsizlar? Bu asosan o'sha garyachi list deydi, 1.8 rossiyskiy list bu. Rossiyskiy list. 1.8lik, 2lik asosan 1.8 bilan 2lik ishlatamiz mana darvozaga. Qalin list bo'lgani uchun. Endi buni ko'pchilik rasmini tashlaydi, kvadratini hech bo'lmasa kvadrati palonchadan desangiz, menga mashina 1.3dan qilib turib, sal arzonlatib bering deydi. Narxini kamaytirib bering. O'shanda сразу aytamiz, bu bo'lmaydi. Kimdirlarga berish mumkin, lekin bu bo'lmaydi deymiz. Sababi mana ko'z katta. List yub qolashgan sari mana bu narsa valna bo'lib ketadi, valna beraveradi. Eshilib ketadi. Eshilib ketadi. Shuni hisobiga u yubqadan qilish kerak yo'q. Undan ko'ra mana pechatni eng qalinidan zo'rlab qilgan yaxshi. Buni arzonidan qilgandan undan zo'rlab qilgan yaxshi. Xitoyda listidan foydalan. Xitoydiklar yoki O'zbekistondikilar? O'zbekiston listidan foydalan. Endi aka, misol uchun jitcha qimmatroq bo'lsa ham siz tavsiya qiladigan listingiz mana shu rossiyskiy listdan qalin. 1.8 lik yoki 2 likdan qilsa, 1.8 ham o'zi zo'r. 1.8 ham rosa yaxshi hozirgi paytga olganda. Endi aka, sir bo'lmasa mana shu darvozamiz hozirda necha pulga bitadi? Mana shu 2 lik yoki 1.8 lik bo'ladigan bo'lsa, mana shu razmerda 3.40 dedingizmi? Razmeri 3.40. 3.30. 3.30. Mana shu darvozamiz hozirda necha pulga tayyor bo'ladi? Agarda yoki 1.8 yoki 2 lik bo'lsa. Mana shu darvozamiz. Xo'p, 1.8 dan bo'ladigan bo'lsa 7.800.000 ga. 7800. Vodiy Toshkent qayga bo'lsa olib borib o'rnatib beramiz. Ha, demak O'zbekiston bo'yicha O'zbekiston bo'ylab dastavka bepul. Bu Namanganda ekan, Farg'onada ekan deyilmaydi. Ha, eng qizig'i azizlar, bu yerda dastavka O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha bepul. Eng qiziq tomoni, mana shu hozir aytib o'tgan narxingizda olib borib o'rnatib beramiz. O'rnatishi ham bepul. Hamma yo'q ichida. Endi sizlarga azizlar, mana bu yerda Xitoy materialidan qilingan darvozamiz ham bor ekan. Bu Xitoy ekan. Xitoyda listda bu. Bu bosma ekan. Bosma gul. Xitoydan kelayotgan hozir. Ancha odamlar hozir tushunib qoldi buni. Xitoydan kelayotganini. Qalinligi 1.3 list bo'ladi. Xitoydagini bundan yupqasi bo'lmaydi. Bo'lmaydi. 1.3 lik. Yangi fason. Ha, yangi fasonlardan biri ekan. Aka, endi bu Xitoydagi masalan 1.3 lik deyilyapti. Listada farqi bu chidamliligi qanaqa? Bu 1.8, 1.2 liklarga nisbatan. Buni aka, chidamliligi bir xil.
kerak bo'lsa bu bundan ham ko'p xizmat qilishi mumkin. Faqat ish sifatiga bog'liq. Mana hozir kraska ko'chib ketyapti deyishyapti, boshqa bo'lib ketyapti, osilib ketib qolyapti xarotlar deyishyapti. Buni hammasi materialiga bog'liq. Hozirgi kunda odamlar hozir bitta darvozani rasmini olib, unga tashlaydi, bunga tashlaydi, faqat narx surishtiradigan bo'lib ketgan. U narx surishtirgan odam yutkizadi. Sabab buni bitta 1-uchlisi bilan yo 09-lisi bilan yoki 1-8-lisi bilan bu darvoza bo'lib qolmaydi. To'g'ri. Buni profili bor, boshqasi bor. Vibra qo'yib bunga ancha figuralarni berish mumkin, ishlov berish mumkin. Xo'p, kraskasi bor. Kraska qanaqa sifatda bo'layapti? Lak qanaqa bo'layapti? Xo'p, mana profillarimizni stenkasi qanaqa? Qalinmi, yupqami? Uni qizig'i yo'q. Faqat odamlar tushungan narsa hozir 09-lis, 1-uchlis. Ha, 09. Narxini hech bo'l. Ha, hamma har xil narx aytadi. U hamma har xil materiallar hisoblaydi. Men ham bitta rasmni ko'radigan bo'lsam, 1-3 da hisoblayapman, 09 da hisoblayapmanmi? Tushungan odam tushunadi, xolos, ular sen. Ha, demak, bu gap biz bilan aka aytmoqchisizki, misol uchun har xil odam, misol uchun mana bu 1-8 da tayyor bo'lgan fasondagi darvozamizni 7 million deydigan bo'lsangiz, siz boshqa odam mana bu 1-3 da hisoblab turib, misol uchun 4 million yoki 4.5 million deysa, mumkin. Ha, qimmat tuyulishi mumkin. Darvozani 5 xil, 6 xil darajada chiqarsa bo'laveradi. Ko'rinishi bir xil turaveradi, lekin ichidagi materialda farqi bor, ish sifatida farqi bo'ladi. Ha, ichidagi material va ish sifatida. Endi aka, mana bu materiallarimiz bosma o'zimizda chetda bosilyaptimi yoki zavodskiy Xitoyda o'zidan shunday keladimi? Xo'p, bu imini hozir bir 10 ta 10 xil, 12 xil listlarimiz bor, faqat Xitoydan kelayotgan. Endi O'zbekistonda ham hozir asosan O'zbekistondan chiqadi. Namanganning o'zida ham bor, Toshkentda chiqadi, yana 3-4 ta viloyatda chiqadi. Xuddi mana shu holda bosib chiqarilyapti. Yo'q, endi bu holatda emas, shunga o'xshash biz O'zbekistondagi har xil. Ha. Va Xitoydagini ham hozir tashqarida ko'ramiz, hozir tayyor darvozalarda bor. Shunga o'xshash qilib chiqarishyapti biz O'zbekistonda ham. Ha, O'zbekistonda ham xuddi shu holatda chiqarilishi. Chiqarishyapti, lekin sizlar endi tayyor, mana shu listda sizlar tayyor olib kelib yopishtirasizlar. Tayyor olib kelib yopishtiramiz. Profillarni. Endi mehnati bor buni. Ha, mehnati bor o'ziga yarasha. Bu darvozamiz necha pulga bitayapti ekan? Bu darvozamiz aka kvadrat metri 450 ming so'mdan. Bir sifatli holatda. Hozir viloyatlarga olib borib o'rnatib beramiz. Sizlarda misol uchun kraska sepish xizmati ham bormi? Tayyor holatda boradimi? Tayyor holatda boradi, zamonlargacha kaliti topshiramiz. Uyda egalari faqat pul sanaylar xolos. Kraskalar qanaqa kraskalar sepilyapti? Kraskaga o'sha avtomobilni kraska deyiladi, lekin avtomobilni kraska emas u. Lekin avtomobilni kraskani kachistvasini beradigan kraska. Ha, kachistvasi bilaski kuchli. Kachistvasi zo'r. Lekin avtomobil emas. Ha, avtomobilga o'sha layli, mutkil bo'lib chiroyli bo'lib yarqirab. Chiroyli yarqirab turadi. Kachistva bir xil, lekin xizmat qilishi zo'r. Xizmat qilishi yaxshi. O'sha zo'r. Ko'chib ketmaydi yoki? Yo'q, ko'chib ketmaydi. Endi u ko'chib ketishini sababi aka, bu ishlatilayotgan lak asosan lakka bog'liq, mana listda yog'i bor mana. Biz mana qo'lga ham chiqdi sirasi. Bu yog'iga, mana shu yog'ini kraskadan oldin kak bo'lojni artib yuvib, keyin undan keyin o'sha grunt topga kraska sepiladigan bo'lsa, bu darvoza kerak bo'lsa 20 yil, 30 yil xizmat qiladi. Buni endi faqatgina o'sha 3 yil, 4 yildan keyin mana lakini bleskisi o'tishi mumkin. Undan keyin o'sha bir sloy lak sepib qo'ysa, yana yangi deb turaveradi. Yana yangi deb turaveradi. Keyin yana bir narsani so'rab o'tib ketsam, aka, mana bunday mana shpakilovka qilinyapti. Mana shu shpakilovkalarimiz, misol uchun oy o'tadi, kun o'tadi, yil o'tadi, yil davomida bular otib yuborishi mumkinmi yoki mumkin emasmi? Otib yuborishi mumkin. Endi lekin misol uchun uzr gapingizni bo'ldim, aka, devu mashinalarimizga misol shpakilovka tortilsa, yillar davomida u otishi mumkin, to'g'rimi? Otishi mumkin. Bu ham xuddi mana shu singari issiqda turadi, ko'pincha bu darvozalarni quyoshga qaragan bo'ladi. Mana shu shpakilovkalar otadimi deb sizdan so'ragan. Otishi mumkin, lekin yaqin 5 yil, 10 yil ichida u narsa bo'lmaydi. Hamma narsa abadiy emas bu hayotda. O'zi aslida o'sha aytayotganingizda mashinaga eng zo'rini surib kelsa ham baribir mashinada palaqsa-palaqsa bo'lib ko'chib ketadi. Ko'chib ketadi. Shuning hisobiga bu ham qachondir qo'yib yuborishi mumkin. Lekin hozir shu paytgacha mana 5 yil, 6 yil bo'lgan bo'lsa, birinchi qilgan darvozalarimiz ham boshqasi ham hali shu paytgacha kraskan ko'chib ketdi yoki shpakilovkani tashlab yubordi degan gap so'z bo'lgani yo'q hali shu paytgacha. Tushunarli. Aka, endi bu sexda hozirda kuniga yoki bir oyda yoki bir oyda olganimizda bir oyda nechta darvoza ishlab chiqarasizlar mana shu seximizda? Bir oyda o'rtacha 40 ta darvoza ishlab chiqazamiz. 40 ta darvoza ishlab chiqarasizlar. Nechta kishi ishlaydi endi bu yerda? 5 kishi ishlaydi. 5 kishi uchun bir oyda 40 ta darvoza ishlab chiqaramiz. 40 ta darvoza ishlab chiqaramiz. Endi bu yerda misol uchun aytgan talablarga qarab turib, sizlarga xohlagan fasonda, xohlagan fasonlarida, o'sha xohlagan materialida hop, o'sha aytgan stillarda qilib yasab, olib borib o'rnatib beramiz.
Tushunarli. Azizlar, mana bu yerda ko'rib turganlaringizdek, tayyor holatga keltirilgan mana shu darvozamiz bor ekan. Bu darvozamizni ham hozir aytib ketamiz. Shu ko'rib o'tganlaringizdek, bu yerda hali bu zakazga qilingan ekan. Shu sababli u sotish joyimizga olib chiqilmagan ekan, azizlar. Mana shu darvozamizni hozir ko'rib, zo'r qilishga harakat qilamiz. Bu qana material ekan bu? Yo, bu O'zbekistonning o'zimizda chiqayotgan pechat list bu. Pechat list. 19 listda bo'lgan. 19. Profilimiz 6ga 4. Profil 6ga 4. Aha. 09 listada tayyorlangan. 09 listada tayyorlangan o'sha egalarning talablarida. Mana bunday bu chap tomon, o'ng tomonida ustunga o'xshatib, mana fasonlarda ham kiritilgan ekan. Ha, mana bularni yangi zakazga endi qilinadigan darvozalarga endi ishlatamiz xudo xohlasa. Ha, zakazga qilingan, mana shu bunday ustunga o'xshatib, chiroyli qilib fasonlar ham kiritib berishlari mumkin ekanlar bu yerda. Endi bu darvozamiz hozir nechiga necha ekan? Bu darvozamiz 3 metrga 3 metr. Eni ham, bo'yi ham 3 metr. 3 metrga 3 metr. Bo'yi ham 3 metr. Mana shu darvozamiz zakazga qilindi deyapsiz. Qayerga olib borib o'rnatib beramiz? Toshkentga olib borib o'rnatiladi. Mana Toshkentga butunligicha olib ketish iloji yo'qligi uchun. Chekkasi kesaki deydi. Kesaksini mana bo'lib tayyor holatga qilib qo'yilgan. Mashinaga yuklashga. Olib borib, svarka ishlatiladi. Aha, svarka ishlatib, yana kraskasini joyiga keltirib beramiz. Joyiga keltirib berasiz. Chiqaradi kraskani. Nechpilga mana shu darvozamiz sotildi hozir? Bu darvozamiz 3 million 600 ming so'mga borib o'rnadi. O'rnatib berishi bilan. O'rnatib berishi bilan. Juda ham yaxshi, arzon sifatli, chiroyli darvozamiz ekan, azizlar. Mana shu darvozamiz 3 million 600 ming so'mga mana 19 listli darvozamiz tayyor holatga kelibdi, olib borib o'rnatib berish xizmati bilan. Albatta azizlar, mana shunday darvozalarimiz zarur bo'lsa, Namangan viloyati 3 tumaniga kelib, mana shu akamiz nomerlarini ekranlarga yozib qoldirganmiz. Bemalol aloqaga chiqib, kelishtirilgan narxlarda, optim narxlarda hech qanaqa olib sotarlar aralashuvsiz aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotni ham olishlaringiz mumkin va kelishtirib, mana shu darvozalarimizni ham olishlaringiz mumkin azizlar. Albatta, sizlarga qo'ldan kelganicha mana shu seximizni obzor qilishga harakat qildim. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni albatta kommentariyga yozib qoldiringlar. Va qo'limdan kelganicha mana shu akamizdan murojaat olganimcha, ular sizlarga ma'lumot berishga harakat qilaman. Va akamizga aloqaga chiqishlarini kutib qolamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek Uz kanali admini Asilbek bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'ling azizlar.